Assalomu alaykum aziz tumandoshlar. Ko'chat ekish, daraxt o'stirish, tabiatni asrab-avaylash xalqimizga xos ezgu qadriyatlardan biridir. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2021-yilda 154 ming tub ko'chat ekkan bo'lsak-da, tumanimizning cho'l hududida joylashganligi, iqlimimizning esa o'ziga xosligini inobatga olsak, amalga oshirgan ishlarimiz yetarli darajada emasligini ko'rishimiz mumkin. Barchamizga ma'lumki, hurmatli prezidentimiz tomonlaridan 1 martdan boshlab mamlakatimizda yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanishi e'lon qilindi. Yashil yillik umummilliy loyihasi bu 1 yillik tadbir emas. Bu tadbirlardan asosiy maqsad tumanimizni yashil makonga aylantirish orqali farzandlarimizga ekologik toza, obod kelajak qoldirishni o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz. Qadrli tumandoshlar, barchamiz ko'chat ekib bog' yaratamiz degan yagona maqsad atrofida birlashib, mas'uliyat va javobgarlikni chuqur his etgan holda xonadonlarimizga kamida 20 tubdan mevali va uzum ko'chatlari, umuman suv bilan ta'minlangan barcha hududlarimizda mevali va manzarali ko'chatlarni ekishni tashkil qilish uchun fidokorona mehnat qilsak, albatta oldimizga qo'yilgan maqsadga erishamiz. Bugun yaxshi niyatlar bilan juda katta marralarni o'zimizga belgilab olmoqdamiz. Ushbu tadbirlarimizni tuman markazi hamda aholi punktlarida ekologik vaziyat va havo tozaligini yaxshilash maqsadida yashil yillik umummilliy loyihasini puxta tayyorgarlik ko'rgan holda amalga oshiraylik. Shuningdek, ota-bobolarimiz azal-azaldan o'z uyi, ko'chasi, mahallasini toza ozoda tutishni har bir insonning muqaddas burchi deb bilgan. Ammo so'nggi paytlarda ko'pchiligimiz turli maishiy chiqindilarni duch kelgan manzillarga tashlab, oddiy e'tiborsizlik oqibatida ayrim hududlarda sun'iy ravishda antisanitariya holatlarini yuzaga keltirmoqdamiz. Birinchi galda o'zbekona madaniyat, insoniylik burchi, tashabbuskorlik va har bir amalimiz o'zimiz va farzandimiz uchun ekanligini chuqur anglashimiz lozim bo'ladi. Hurmatli tumandoshlar, barchamizga ana shu ulug' safda boshqalarga ibrat va namuna bo'lib, jonajon vatanimizga, aziz xalqimizga farzandlik mehri va sadoqati bilan xizmat qilish nasib etsin.